Yo, Massa, what's up? Bizdan soqqali ishlar nima bo'pti? Bizdan hal qilolmagan ishlar yo'q-ku, bilasiz-ku. Javob, lekin aynan shuni silla o'tish kerak. Ha, bo'ldi, buni hozir o'zida hal qilamiz. Shunaqa hayot bo'la, chunki oila boqishga topamiza yo'li. Massa, Soqqa, o'lima uzoqqa, chunki Kalla, Kere, Sanga, Turishga oyoq. Brooklyn, Toshkent, hamma bilan aloqa, qo'ng'iroqlani manzili yetadi yiroqqa. Rejam, qalam, chizaman suratni, tasodif bo'lmagan tanlaganman shu hayotni. Soq, to'la, o'ynamaydi roli, Soqqada gap bo'lganda boqilamiz cho'lli. Aylanadi bu ko'chada faqat kesh qo'lli, yoqtiramiz sonli bo'lsa otida nulli. Vahshiy yashamiz soqqa hididan, to'xtash kutmagan bola bizadan. Ko'tarilganmiz bola tizadan, kelishilgan bo'sadir san. Soqqani olasan, bizani bilasan. Agar gapirsa, gapirsa qiladi, gapirsa qiladi, gapirsa qiladi. Agar gapirsa, gapirsa qiladi. Jeni bo'lsa ko'rsat bola menga faqat qatti. Bo'lamiz ushatda bolalar bilan albatta. Chunki bola gap emas faqatgina talantdi. Gapdir kimi vaqti o'tadi mehnatdi. Mas, sekin, asta, yoshida havasdi. Tirikchilik qilganmiz 13ga to'lmasdi. Moliyali bilim ko'tardi o'zbekni pastda. Qog'oz o'sadi tiksa agar kerakli tarzda. Xo'sh, qani, hech kim bola mani. Bo'ladi bu pul senga muomalasi fani. Erkak so'zidan ustun qo'yma bu pullarni. Chunki gapirsa qilgan qo'rada ertani. Yashamiz soqqa hididan, to'xtash kutmagan bola bizadan. Ko'tarilganmiz bola tizadan, kelishilgan bo'sadir san. Soqqani olasan, bizani bilasan. Agar gapirsa, gapirsa qiladi, gapirsa qiladi, gapirsa qiladi. Agar gapirsa, gapirsa qiladi.